Prezidentning Namanganga 2 kunlik tashrifi ham ma'nan, ham ruhan, ham muammolarning yechimi bilan, ham iqtisodiy yuksalish nuqtai nazaridan uchrashuvlarga, muloqotlarga va savobli ishlarga boy bo'ldi. Birga kelganim, mana bugun Namanganga keldim, yangi hokim qo'ydik. Mahallalarda aynalib, bunyodkor mahalladagi suv yo'qligi, yo'l yo'qligi, sharoit yo'qligini kelib, eshitib sizlarga keldim. Meni bitta shikoyatim. Marhamat. Ashyaga qanday qurilgan? Ha. 1 yil bo'ldi. Bir tomchi suv chiqmadi. Suv yo'q. Yo'q, iki bo'lmadi. To'g'ri. Ashini ilojini qilinsa, to'tni berilsa, ashyadan 12 jon bolamni boqardi. Xo'p. Albatta, mana hammalaring bitta narsani bilinglar. Endi sizlar bilan mana avvalambor qochib turinglar. Mehr ko'zda deydi. Bir marta bo'lsa ham yuzma-yuz ko'rsam armanim yo'q dedi. Mana ko'rdi. Endi shuning uchun mana kelganimda eng katta maqsad muddaonim ko'rasizlar, xudo xolasa bar, mana bugun yangi viloyat hokimi qo'ydik. O'zgarish bo'ladi. Endi shaharni hokimini alohida bitta muvonini berga bunyodkor markaziga qo'yamizda, suvni olib kelamiz, sharoitni yaxshilaymiz, yo'llarni yaxshilaymiz, joylarni poliklinika qilamiz. Vannilarimizni yaxshi. Ha, qilamiz, qilamiz. Qayerda taksandan o'tkali 20 kundan bo'l, men oldimga kelsalar deb duo qilib ketdilar. Oyoqlari sinib qoldi. Salom deb qo'ying, maylimi menga? Mana men bu mahallaga kelganim uchun hammalaringni mana to'xtay oqsoqollar bilan. Qani kelin, qani biroq qo'yib qo'ying. Salom. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Rahmat. Qani, nima gaplar? Xullas kalom. Endi bizda kamchilik suv, gaz yo'q. Xo'p. Gaz bordi endi yo'q bo'ldi gaz. Suvni ko'pimiz sotib olamiz. 95% sotib oladi. Bu mana endi 30 kelyapti suv, u bizni qoniqtirmaydi. Xullas kalom, yo'l masalasi, suv masalasi, gaz masalasi, shularni iloji bo'lsa ga sizdan iltimos, shular bir yo'lga solib bersangiz. Xo'p. Undan keyin mana bu bergan bir ishlab chiqarish qilmasak, bu yerdagi bolalar gapi ochig'i shundoq holatda nima qiladiki, 8 ta hayvon boqadi. Xo'p, ish qiladi, sotadi, shu bilan shug'ullanadi. Bir ishlab chiqarish yo'q, korxona yo'q. Bu bolalar ko'pi haliga yo ishsiz. Bu bolalarni hammasini ish bilan ta'minlamasam iloji yo'q. Ha, mash tomonlardan ham bir sizdan iltimos. Ayollarni ham ishi yo'q. Ishxona yo'q. Shu mashinaga bir ishsiz. Shu yerga bir nima qilsak-ku, shularni hammasini ish bilan tashkilot korxona qilsak-ku, shularni ish bilan ta'minlasak yaxshi bo'ladi. Qo'yvor bittasini. Yaxshi bo'ladi. Qo'yvor bittasini. Rahmat, oqsoqol. Hayolimda qoldi, men shuncha kelganman. Albatta odamlar keladi. Qani gap? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Prezident sizga o'rgatgan siyosatlaringizdan xursandmiz. Mahallalarimizni 34 ga kirgan bo'lsam, hali asfalt bo'lmadi. Xudoga shukr, asfaltlar bo'ldi. Mana o'zingiz mana birinchi marotaba ko'rib turibman shunaqa bir kelganingizni. Shunga bizni mahallamiz mustaqillik 5 yillik deb nomlanadi, sal pastroqda. Shunda mahallamiz 3 ko'tor maktabni ichida joylashganda, shunda bir yo'l bo'yida ancha joylar bor. Bir qanaqadir imkoniyat bersangiz, men bitta bir 5 yildan beri murojaat qilganman, lekin bu holat bo'yicha to'xtatib qo'yuvdim. Sizdan qanaqadir yana umidim uyg'onib, shu obortgan siyosatlaringiz bilib, shunda bitta mini stadion mahalla komitetiga xona i uchastkovoyga xona shu qurishga bir ashu yo'lni bo'yidan bir yer ajratib bersangiz, xudo xolisi mustaqillikgacha bitqazib va'da beraman. Xat yozaman. Rasmi bilan. Bo'ldi. Xo'pmi? Xo'p. Rahmat. Umuman bitta narsani bilinglar. Mana men sizlarni hammalaringni eshitdim. Kelganimda maqsadi yaxshilik. Rahmat. Kelganimda maqsadi tarixiy uchrashuv bo'layapti. Rahmat. Albatta o'zgarish bo'ladi. Xohlaysizlarmi yo'qmi, men o'zgarish qildiraman. Rahmat. Va shu xudo xolosa bir 6 oydan keyin sizlarga yaxshi
niyatların amalga oşkandan ki manga hat yazaslar. Canav prezident bana şu narsalar buldu, buldu dedi. Man özümge hulasa kılı yapmam. Albatta bu, agar özüm kormasam bunu manga hiç kim korsatmaz diyem aitmaz diye. Şunun için albatta bu rayondan baka acıralıp sizler ne şaharlık, ne rayonluk bu kadar. Orta sarsan bu kadarların rahatsız. Efendimiz'e min rahmat. Sizi korsat. Baktığımızda sağ bulu yürüyün. Daim birge. Hamamız sağ bulu. Yüzge kırdınız cemaşiydi. Boş bulduk. İlahim birge bulayım. Rahmat. Sağ salamat. Kutlarım başına mehmon bulayım. Rahmat. Bugünün özü de davlat rahbarı Namangan'dan Toshkentga yetib keldi.